Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, Bezod degan fermasiga tashrif buyurganmiz. Mana shu ikov bo'zayimiz sotilar ekan, xudo xohlasa. Aloqa. Nechi pul bu, aka? Bu qo'rosi 7,5 million kami bor. 7,5 million kami bor. Bu qizil estonimiz 8,5 million. 8,5 million kami bor. Xudo xohlasa, kelishilgan holatda, akalar, sotilaveradi. Bir haftalik bo'zaylar, доставка larni qilib beramiz. Доставка larni qilib beraveradi akamiz buni. Akalar. Kepaklarni yalab qo'ygan. Xohlasa, sigiri bo'lsa, qo'shib olaveradi. Nomer qoldiramiz. Qoldiramiz nomer. Aytavering. 94 94 620 620 86 00. 86 00 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar, mana. Bo'zaylar mana, akalar. Mana. Kelishilgan holatda sotilaveradi, mana, akalar. Mana. Akalar, hozir yana bitta bo'zayimiz bor sotiladigan, mana. Mana, olamiz ham sotilar ekan, mana, akalar. Mana, akalar, bu. Sherstaga nechi pul bu? 2 oylik bo'zay. 2 oylik bo'zay. Xotirjam o'tlarni yo'radi. Ha? Buni ham, mana, obunachilaringizga 7,5 million qo'yaveraveramiz. 7,5 million qo'yaveramiz. Kami bor. Kami bor. Vodiy Доставка bo'ylab доставка xizmatlari bor, mana. Akalar, mana, sizlar uchun 7,5 million so'm qo'ydi akamiz, obunachilarimiz uchun sal yo'lda qilib bering deb. Yana ham undan xayr bor, ozmoz. Xudo xohlasa, xayrini qilib beramiz. Akamizga faqat zo'r, mana bunaqa zo'r bo'zay olaman deb nimalarga jo'natib berasizlar videolarimiz, akalar. Nomer aytib berar yana bitta. 94 94 ko'zi bilan. 620 620 86 00. 86 00 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar, bemalol. Yeb ichish, sog'liqlariga javob. Yeb ichish, sog'liq garantiyalari bilan hamma yo'q, akalar, javob berilaveradi bo'zayga, mana. Mana, akalar. Mana, akalar.